Assalomu alaykum hammaga. Farg'ona shahrida yana bitta obyektimiz, ko'rishlaringiz mumkin. Pastga местный итальянский narsalarni aralashtirib berdik. O'zlarining holatiga baho beraverasizlar. Juda ham chiroyli chiqqan degan umiddamiz. Gazon satishga tayyor qilib qo'yildi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, nomerlar qoldirib qo'yamiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizda hamma gullar o'zimizda yetishtirilgan, o'zimizni mahsulotlar, Yevropa hamda o'zimizda yetishtirilgan mahsulotlar. Birovni gul do'konidan, pitonisidan olib kelib, sizga ustiga qo'yib ekib berilmaydi. Shu holatdagi landshaftlar qilib berishlar mutlaqo bepul. Bizni do'kondan xarid qilasiz. Dizayni, landshaftni dizaynerlarimiz kelib joyingizni o'lchab, kvadratiga qarab, joyingizni holatiga qarab joylab ekib berishadi. Ekib berishlar mutlaqo bepul. Manzil Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quva gullari.